Kripto bo'yicha qiziquvchi yangi o'quvchilar, bugun sizlar bilan yangi kirib kelgan kriptoga, ya'ni yangi boshlamoqchiman, qanday boshlasam bo'ladi deganlarga avvalambor o'zi kripto sohasi qanday ishlaydi, nima tarmoq bo'yicha ishlaydi, hammasini birinchi bosqichdan o'rganib chiqamiz. Bugungi darsimiz blockchain degan. Blockchain o'zi nima, qanday ishlaydi, o'sha bo'yicha men sizlarga darslik tayyorladim. Hozir o'shani mana shu video prezentatsiyasi orqali tanishtirib o'tamiz. Blockchain tushuntiriladi. Bilishingiz kerak bo'lgan hamma narsa. Blockchain texnologiyasi bugungi raqamli dunyoning eng inqilobiy ixtirolaridan biri bo'lib, moliyaviy tizimlar, savdoni va shaxsiy ma'lumotlar to'plamini tubdan o'zgartirishga tayyordir. Ushbu taqdimot biz blockchainning asoslari, ishlash mexanizmi, xavfsizligi va xususiyatlari va uni real dunyo qo'llanmalarini chuqur o'rganamiz. Ya'ni bu yerda darsga olib kirish uchun boshlang'ich blockchain tushuntirish nima ekanligini ko'rib o'tganmiz. Keyingi slaydimizda blockchain nima va asosiy tushunchalar. O'zi keling buni yaxshilab tushunib olish uchun diqqat bilan videoni o'tkazmasdan tomosha qilamiz. Blockchainni yaxshilab tushunib olsak, undan keyingi kriptolar qanday ishlashi bo'yicha to'liq tushunib olgan bo'lamiz. Blockchain bu markazlashmagan, server bo'lmagan, butunlay tarqatilgan, o'zgartirilmas raqamli daftar bo'lib, ma'lumotlarning xronologik tartibdagi bloklar zanjiri sifatida saqlaydi. Har bir blok oldingi blok kriptograf kesh orqali bog'langan bo'ladi. Bu esa hech qanday ma'lumotni buning sal o'zgartirishini tanlash imkonini beradi. Bu yerda aytayaptiki, ya'ni blockchainda bu internet orqali, serverlar orqali markazlashmagan tizim orqali pullarni o'tkazdirib, ya'ni bloklar, zanjirlar hosil qilgan holda ma'lumotlarni o'tkazamiz. Ya'ni ma'lumot degani xuddi sizning pulingizni ma'lumot deb qabul qiladi bular. Ya'ni bir dona bitcoin bo'lishi mumkin, bir dona ethereum bo'lishi mumkin. Ana shu bloklar orqali hosil bo'ladi. Va buning qulayliklari markazlashtirilmagan, hech qanday markaziy hokimiyat yo'q. Tarmoqning barcha ishtirokchilari teng darajada. Ya'ni markazlashtirilmagan degani, keling misol qilib olamiz. Sizda 10 million pulingiz bor. Siz uni o'zingizda saqlaysiz yoki bankka qo'yasiz. Avvalam kartangizda pulingiz bo'lishi mumkin. Misol Humo, Uzcard kartamizda pul bo'ladigan bo'lsa, u pul o'zimizniki deb to'liq ayta olmaymiz. Sababi u pulni to'liq bank nazorat qiladi. Ya'ni biz boshqa birovga jo'natganimizni hammasini bank o'zi nazorat qila oladi. Agarda siz kartangizga 100 million, 150 milliondan ortiq ko'proq pul tushadigan bo'lsa, sizda kartangizda katta aylanmalar, shubhali harakatlar deb pulingizni muzlatib qo'yish mumkin. Ammo blockchain sohasida esa pulni hech kim muzlata olmaydi. U faqat o'zingizga tegishli bo'ladi. Shaffof degan barcha tranzaksiyalar javobgardir va tarmoqning barcha ishtirokchilari tomonidan ko'rish mumkin. Ya'ni nima demoqchi bu yerda? Siz misol ismingiz Alisher, meniki G'anisher. Siz menga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, uni oldin pul o'tkazuvchi ilovalarda uni o'zingiz xotirasida kechda bitta o'zingiz ko'ra olasiz. Ammo blockchainda unaqa emas. Siz bitta bitcoinni menga jo'natmoqchi bo'lsangiz, o'sha tarmoq tranzaksiyasi butun shu blockchain tarmog'ida foydalanuvchi insonlarga ko'rinib turadi va bu shaffofligiga yana bir dalolat beradi. Ya'ni shubhali tranzaksiyalar amalga oshirilmasligini oldini oladi. O'zgartirilmas. Bir marta qayd etilgan ma'lumotni o'zgartirish yoki o'chirish mumkin emas. Ya'ni siz boshqa o'zining kodlik harflari bo'ladi. Agar shuni oxirida bitta harf qolib ketadigan bo'lsa ham, siz uni boshqa jo'natib yuborsangiz, u o'zgartirilmas. Ya'ni sizning kriptongiz agar u hamyon bo'lmaydigan bo'lsa, mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha yuborganingizda umrbod qolib ketishi mumkin. Bu kriptoni yo'qolishga olib keladi. Kripto yo'qolganidan so'ng, u ishlatilmagandan so'ng uning narx-navosi, qiymati yanada oshib boraveradi. Xavfsiz kriptograf texnikalar barcha tranzaksiyalar va ishtirokchilarni qo'riqlaydi. Ya'ni bu sizni pulingizni qo'riqlaydi. Hech kim sizni pulingizni olib qo'ya olmaydi degan o'zining xavfsizligi bor. Keyingi prezentatsiyaga o'tamiz. Qanday ishlaydi bloklar va zanjir? Tranzaksiya talabi. Tarmoqdagi foydalanuvchi tranzaksiyani amalga oshirishni so'raydi. Bu so'rov barcha tortish tugunlariga yuboriladi va ularni tekshiruv uchun kuting deb turadi. Ya'ni
siz menga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, avvalo siz tranzaksiyangizni ko'radi yaxshilab. Xato jo'natmayapsizmi? Harfingiz qolib ketmaganmi? Imkon beradi. Ya'ni 2 minut 3 daqiqada siz uni yana qaytadan tekshirib, uni o'chirib, bekor qilishingiz mumkin. Agarda siz uni yaxshi qaramaydigan bo'lsangiz, 2-3 minutdan so'ng u ketadi va ortiq qaytib kelmaydigan bo'ladi. Ya'ni o'zining o'tkazuvchi kodlari ham mavjud. Validatsiya tarmoqdagi tugunlar tranzaksiyani tekshiradi va ularning haqiqiyligini ma'lum qiladi. Ular blokchainning joriy holatiga asoslanib barcha qoidalarning bajarilganligini tekshiradi. Ko'rib turganingizdek, validatsiyani tushundingiz, u unchalik muhim emas. Blok yaratish tasdiqlangan tranzaksiyalar yangi blokka birlashtiriladi. Ushbu blokda oldingi blok kriptograf kesh va milk daraxtining ildizi bor. Ya'ni bu yerda nima demoqchi? Siz jo'natgan har bitta tranzaksiya bu bitta blokni hosil qiladi demoqchi. Ya'ni quti qilib oladigan bo'lsangiz, o'zi bitta quti bo'lgan. Siz u qutidan yana bitta quti hosil qila olasiz deyapti. Ya'ni o'sha qutingiz yana bitta blok, yana bitta qutini hosil qiladi va u juda ham ko'p bloklarga bo'linib ketadi. Ya'ni har bir tranzaksiyangiz bitta blokka aylanadi. O'sha bloklar orqali tezligi oshadi. Zanjirga qo'shish. Yangi blok zanjiriga qo'shiladi va tarmoqning barcha tugunlari ushbu yangi holatni qabul qiladi. Vaqt o'tishi bilan eski bloklar yangi qo'shimchalar sababli batareyalash va avvalgi holatni bekor qiladi. Xuddi mana aytib o'tganimizdek. Blokchainning asosiy innovatsiyasi shundaki, bitta blokni o'zgartirishdan so'ng barcha keyingi bloklar ham o'zgarishi kerak bo'ladi. Bu esa raqamli daftar oilani qayta hisoblashni taqozo etadi. Ushbu jarayon qilishni shunday qiladiki, kriptograf zanjir yoki konsensus mexanizmi blokchainning hisobotchi qilib tashqarida o'zgartirilmaydi. Ya'ni blokchain qanday ishlashini tushuntirib beryapti. Keyingisi markazlashtirilgan tarmoqning afzalliklari. Boshida aytganimdek, markazlashtirilmagan bu pulingizni hech kim nazorat qila olmaydi. Blokchain ya'ni hech kim nazorat qila olmaydi. Tavakkalchilikni kamaytirish. Xo'sh. Markaziy organ bo'lmagani uchun bitta nuqtaning muvaffaqiyatsizligi butun tizimni buzishi mumkin emas. Tarmoq markazi ichida qoladi va davomiyligi davom etadi. Ushbu xususiyat tizimni juda mustahkam va ishonchli qiladi. Ya'ni tavakkalchilik deganda bu nima demoqchi? Ya'ni blokingizni juda ham ehtiyot qilib, birovga tranzaksiya o'tkazayotgan bo'lsangiz, ehtimol bilan qarab, tavakkalchilik qilmasdan ko'rasiz hamda markazlashtirilmagan degani bu pulingizni hech kim boshqara olmaydi. Buning bitta afzal tarafi bor, ham yomon taraflari bor. Sababi agarda siz noto'g'ri tranzaksiya qiladigan bo'lsangiz, bank kartalarda uni bankka murojaat qilib qaytarib olsangiz bo'ladi. Ammo markazlashtirilmagan tizimda siz pulni jo'natadigan bo'lsangiz, u qaytib boshqa kelmaydi. Ya'ni u foydalanuvchi juda ham ko'p degani. Ya'ni markazlashtirilganda banklar o'zining karta raqami orqali, boshqa bankning karta raqami orqali pullarni qaytarib olish mumkin. Ammo markazlashtirilmagan tarmoq, ya'ni blokchain tarmog'ida esa pullarni qaytarib olmaydi. Bu bir tarafdan tavakkalchilikning oldini oladigan bo'lsa, ikkinchi tarafdan pulingizni hech kim boshqara olmaydi. Bu juda ham ajoyib. Katta xarajatlarni kamaytiradi. Markazlashtirilgan tizim bir necha vositalarga to'lov kerak bo'ladi. Banklar, brokerlar, to'lov o'tkazgichlar, blokchainda ushbu o'rtachilar ehtiyoj yo'q. Bu esa tranzaksiya xarajatini sezilarli darajada kamaytirib beradi. Ya'ni bunda nima demoqchi? Agarda siz bank shotingizda 10 million so'm pul bo'ladigan bo'lsa, bank o'ziga vositachi bo'ladi. Ya'ni pulingizning 2-3% o'ziga olib qoladi. U pulni boyagi jo'natayotgan odamingizga o'zining foizini oladi va sizning pulingizdan qanchadir miqdorni olib, ya'ni o'rtada vositachilik qiladi. Ya'ni makler, brokerlarga o'xshab, ya'ni o'rtada sizning haq edi, pulingizdan haq edi. Bu esa juda ham katta xarajatlarni va juda ham ko'p vaqtni talab etadi. Ammo blokchain tarmog'ida esa bu juda ham oson. Misol, men O'zbekistonda bo'la turib, AQShga 2 daqiqaning ichida pul chiqaraman, o'rtamda hech kim vositachi qila olmaydi. Ya'ni kamon o'qini nishonga ko'zlasam, to'g'ri borib mo'ljalga tegadi degan gap bilan barobar bo'ladi. Ya'ni o'rtamda hech kim bo'lmaydi. Men pulni G'aniga berdim, G'ani Anvarga berdi, Anvar Sanjarga berdi emas. Ya'ni men o'sha maqsadim bo'yicha kimgadir berishim kerak. Masalan, Alisherga pul berishim kerak. O'sha pulim to'g'ri bor Alisherning qo'liga tushadi va o'rtada hech qanday vositachi bo'lmaydi. Ham tezkor,
ham xarajat juda ham kam komissiya oladi bu tizimda. Tezlik va samaradorlik. Blockchain tranzaksiya 24/7 amalga oshiriladi va shuningdek tez odatda soat kuniga bo'lmay turib bir necha daqiqa ichida tasdiqlanadi. Bu traditional tranzaksiyalardan ko'ra sal ko'proq samaradordir. Ya'ni nima demoqchi? Xuddi aytganimdek, bu yerda bank Amerikaga pul chiqarmoqchi bo'lsangiz 1 kun, 2 kun vaqt oladi demayapti. Bu markazlashtirilmagan, ya'ni pulingiz juda ham tez o'tadi. Ya'ni milliard kilometrga 1-2-3 sekundlarda yetib boradi degan narsani aytyapti. Shaffoflik va javobgarlik. Xuddi aytganimizdek, blockchain logaritm barcha tranzaksiyalarning shaffof qaydligini saqlaydi. Foydalanuvchilar barcha tranzaksiyalarni o'rganishi va tekshirishi mumkin. Bu esa tanqidiy javobgarlikni ta'minlaydi va notamomlik va nohaqlik kamaytirib beradi. Xuddi ko'rib turganingizdek, oldin men unga pul xuddi bank tizimida, ya'ni bu bank tizimi bilan bir xilda blockchain. O'shaning uchun banklarga qiyoslab qilib tushuntirib beryapman. Shaffoflik degani pulingizni hamma ko'rgandan keyin, misol firibgarlar sizni pulingizni olib qo'ygandan keyin siz uni isbotlay olmaysiz ba'zi paytlarda, ammo blockchainda isbotlasangiz bo'ladi. Agarda o'sha blockchainning egasini biladigan bo'lsa. Agar lekin bunda topish juda ham qiyin bo'ladi. Ya'ni banklarda birdaniga topib oladigan bo'lsangiz, bunda topishingiz qiyinroq bo'ladi. Ya'ni pulingizni boshqaga jo'natganingizni uni topishingiz qiyinroq bo'ladi. Bu esa nima desa bo'ladi, ba'zi bir shantajliklarni oldini oladi. Agar qo'pol gaplarim uchun uzr so'rayman. Keyingisiga o'tamiz. Kriptograf va xavfsizlik. Blockchain xavfsizlik asosi ikki asosiy kriptograf texnikaga bog'liq. Public kalit kriptograf, asymmetric encryption va cache funksiyalar. Ushbu texnikalar birgalikda tranzaksiyalarni qo'riqlaydi, markazlashtirilmagan tarmoqda foydalanuvchi kimligini tasdiqlaydi va hech kimni soxta tranzaksiyalarni qayd etishdan saqlab turadi. Ya'ni bu yerda nima demoqchi? Men pastdagisini o'qiymiz. Public kalit kriptografikasi. Har bir foydalanuvchida ikkita kalit bor. Public kalit, manzil kabi va shaxsiy kalit, parol kabi. Public kalit bilan foydalanuvchi pul olishi mumkin, lekin shaxsiy kalit bilan faqat haqiqiy egasi foydalana oladi. Shaxsiy kalit hech qachon tarmoqqa yuborilmaydi, bu esa uning xavfsizligini ta'minlaydi. Bu yerda manzil kabi degani, ya'ni xuddi karta raqamida 16 ta kod bo'lgani bilan kod bo'ladi. O'sha sizning hamyoningizda ham ana shunday kamida bir 30 ta harf va raqamlardan iborat shifr kod bo'ladi. Ya'ni manzilingiz bo'ladi. O'sha sizga tegishli bo'ladi. Agarda bitta harf chiqib qoladigan bo'lsa ham, u sizning manzilingiz hisoblanmaydi. O'sha orqali siz pulni qabul qilib olasiz va pulni yuborasiz. Keyingisi esa kriptograf degani, ya'ni public kalit aytyapti. Bu degani 12 talik harfdan iborat, 24 talik harfdan iborat o'ta kuchli, ya'ni buni birov tersa ham qaytarib ola olmaydigan, ya'ni topa olmaydigan hamyon bo'ladi. U hamyon faqat o'zingiz va o'zingiz boshqara olasiz. Ya'ni misol Android telefoningizda Samsung telefoningizga misol Trust Wallet, MetaMask kabi hamyonlarni olib ana shu 12 talik raqamingiz, ya'ni 12 talik shifr. Misol Apple, Kangaroo degan o'shanaqa 12 talik kod bo'ladi. O'shalarni kiritganingizdan keyin avtomatik sizning hamyoningizga kiritadi. Bu esa sizni o'ta kuchli himoyalaydi. Agarda u 12 talik kaltingizni hech kimga bermasangiz, sizni pulingizni hech kim olib qo'ya olmaydi. Hech kim bilmaydi o'sha kashalik sizniki ekanligi. Bu bir tarafdan juda ham qulay. Cache funksiyasi, SHA-256 kabi cache funksiyalari har bir blokdan o'ziga xos raqamli outprint yaratadi. Agar blokdagi hech qanday ma'lumot o'zgarsa, cache to'liq boshqacha bo'ladi. Bu oldingi blokka bog'langan hash bilan tamoshash, ya'ni o'zgarish juda osongina aniqlashtirish mumkin. Ya'ni siz jo'natgan ya'ni raqamingizga o'sha orqali SHA-256 kabi cachelar orqali topib olsangiz bo'ladi, deyapti. Sertifikat mexanizmlari, turli blockchainlar, proof of work yoki proof of stake kabi sertifikat mexanizmlarini ishlatadi. Povda tugunlar qiyin matematik muammolarni hal qilish kerak. Ya'ni proof of stake esa ishtirokchi o'zi saqlaydigan tokenni qo'llab yuborish kerak. Ikkala yo'l ham tarmoq xavfsizligini ta'minlaydi. Ya'ni bu yerda nima demoqchi? Agarda siz kriptongiz bo'ladigan bo'lsa, misol Bitcoin bo'ladigan bo'lsa, uni o'zi
ya'ni yaratuvchilari misol SHA-256 yaratilgan bo'ladi. Shu blokcheynda Bitcoin yaratilgan. Ya'ni o'zi belgilab qo'ygan 21 millionta Bitcoin bor. O'shani qiyin matematik algoritmlar orqali kuchli kompyuterlar shu algoritmlik matematik masalalarni yechgandan so'ng o'sha yechganiga har bitta mukofot beradi. Ya'ni uning mukofoti Bitcoinda bo'ladi. Bitcoin bo'lishi mumkin, Solana bo'lishi mumkin, Ethereum bo'lishi mumkin. Ana shunday altcoinlarda ya'ni rag'batlantiradi. Keyingisi proof of stake. O'sha stake deganingiz, ya'ni sizga o'sha Bitcoin, Solana, Ethereum berganidan so'ng siz uni staking qilish orqali, ya'ni o'shani yo'qolib ketmasligini, ya'ni yilga yil foiz qo'shilib borishi, ya'ni banklarga omonat qo'yishdek gap. O'sha staking qilish orqali, ya'ni puling o'sha stake deganingizdan so'ng siz kriptoni yechib ola olmaysiz. Qanchadir muddatga qo'yasiz. Xuddi bu ham omonatga o'xshagandek gap. Bu esa o'sha kriptoning market cap, ya'ni o'sha pul anusini saqlaydi, ishonchliligini oshiradi, yo'q bo'lib ketib qolmaslik oldini oladi. Keyin uni shu market cap degani, ya'ni butun qiziqishlari o'sha bo'yicha loyiha bo'yicha integratsiya qilgan loyihalarning ishonchliligini ta'minlaydi. Ya'ni buni siz birdaniga sotib ola olmaysiz hamda pulingizni yechib ola olmaysiz degan narsa. Ya'ni staking bu kriptoning yo'qolib ketmasligi, ishonchliligini oldini olish uchun kerak bo'ladigan narsa. Xo'sh, azizlar, men slaydimiz tugab degan. Agarda tushungan bo'lsangiz, o'zimdan qisqa bo'lsa ham mana shunday narsalarni tushuntira olgan bo'lsam, rahmat aytaman. Va azizlar, mana shu YouTube kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun kripto bo'yicha yangiliklarni, qanday ishlashi bo'yicha ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, like bosish esingizdan chiqmasin. Agar video yoqqan bo'lsa, kommentlarda o'z izohlaringizni, fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'ragan holda sizlar bilan Suyun Xondamir. Sog' va salomat bo'linglar.